assalomu alaykum azizlar kanalga obuna bo'lishni va layk bosishni hamda yaqinlaringizga ulashishni unutmang zero bu ham bir davatdir taklif va fikrlaringiz bo'lsa uzohga qoldiring bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillahi Tafsirdan boshlagan darsimizni inshaalloh alloh subhanahu va taolodan yordam so'rab davom ettiramiz alloh taolo o'zi darsimizni davomli va manfaatli qilgan bo'lsin Xo'p, endi biz navbatdagi surani na tafsirini boshlaymiz navbatdagi sura bu falaq surasi o'tgan safar nos surasini dars qildik va aytdikki ikkalasi bitta nozil bo'lgan va ikkalasi ham madaniy suralar ya'ni madinada nozil bo'lgan suralar deb turib aytib o'tdik Xo'p, o'tgan safar bu haqida ya'ni hadisni ham aytib o'tdik imom muslim rivoyat qilgan edi uqbat ibn omirdan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ediki mana bu kechada nozil bo'lgan bir qancha oyatlarni ko'rmadingizmi mana bu oyatlarga o'xshashi yo'q deb turib rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytgan edi mana bu oyatlar falaq deb ya'ni mana shu falaq nos suralarini rasululloh aytib bergan demak mana bu ikki sura bar ikkalasi ba bir biriga bog'liq ma'no jihatdan ham bog'liq shuning uchun ham mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar biron bir kasalga duchor bo'ladigan bo'lsa o'ziga albatta mana shu suralarni o'qib nima qilarekan dam solar ekan shuning uchun ham mana shu falaq nos surasi muavvizatayn deb turib nomlangan ya'ni panoh so'raladigan bu ikki sura deb turib nomlangan shuning uchun ham siz ham, ham biz ham mana shu suralarga e'tibor berishimiz kerak mana o'tgan safargi darsimizda biz mana falaq surasini bir tarjimalarini mana shu tafsirimizga cheklanib aytib o'tdik demak mana bu yerda asosiy maqsad nima ma'nolarni o'rgandik va yana shu bilan birgalikda mana bu o'tgan safargi mana darsimizda no ham nos surasida ham asosiy shaytondan panoh so'rashni o'z ichiga olyapti u shayton insoni jindan ekanligini mana aytib o'tdik endi inshaalloh bugun ham mana shunaqa bir qancha narsalardan inson panoh so'rashligini bu sura o'z ichiga oladi bu duo ma'nosidagi u şu, suralar shuning uchun ham ibn mas'ud roziyallohu anhudan rivoyat qilingan bir rivoyati bor bu asli rivoyat deb aytilmassa de, ham bo'ladi bu chunki zaif bo'lganligi uchun o'ta darajada zaif ya'ni mana shu sura emas bular qur'ondan bo'lgan sura emas deb turib aytgan shuning uchun ham ho' qanday bo'lgan holatda ham mana bu ikkalasi sura bu ulamolarni ijmosi bor mana shunga va yana mana buni ma'nosi ikkalasi ham duo ma'nosida shuning uchun ham yotganda turganda ertalab kechqurun har namozdan keyin o'qilishlik kerak bo'lgan misol uchun yotganda uch martadan o'qib inson o'ziga dam solib xuddi qo'lini duoga ochgandek qilib hamma yerga surkashlik kerak bo'ladi mana bu mana oyatlarga inshaalloh amal qilishlik bo'ladi ho'p inshaalloh tafsirini boshlaymiz tafsir darsimizni falaq surasini tafsiri buni aytdik mana madinada nozil bo'lgan deb turib ba'zi mana shu kitobni nusxalarida makkada nozil bo'lgan deb ham kelgan ekan vallohu alam hop bismillahi rohmanir rohimqul ey muhammad alayhissalom siz panoh so'ragan holatingizda olloh taologa iltijo qilgan holatingizda ayting auzu din auzu degani ya'ni iltijo qilaman panoh so'rayman alloh taologa bog'lanaman degani birobbil falaq falaqni robbisiga bog'lanaman deyapti falaqning robbisi op rob degani biz tushunamiz lekin falaqchi falaqni ulamolar ikkita ma'nosi bor degan falaq degani bu don dan, danak mana shu narsalar nazarda tutilgan misol uchun don danak deb aytyapmiz masalan bir danakni yerga ekib qo'yadigan bo'lsangiz ana shu ichidan yorib nima chiqadi o'simlik o'sib chiqadi yoki masalan ko'chat asta sekin yorilib chiqadi u yoki oddiy bir chigitni ekib qo'ysangiz boshqa narsalar chiqadi yoki misol uchun sholini eksangiz guruch chiqadi yana sholi chiqadi endi keyin natijada guruch bo'ladi masalan bug'doyni eksangiz bug'doy bo'lib chiqadi mana bu narsalarni falaq deb turib aytiladi ya'ni bir holatni boshqa bir holatga chiqaruvchi zot bu ya'ni don va hamda donak bo'lgan narsalarni haqiqiy bir shakl yeydigan bir shaklga keltirib beruvchi zot degani yoki yana bitta ma'nosi faliqil isbah deb aytilgan ya'ni tongni yorishtiruvchi deb turib aytilgan mana hozir kech payt bo'ladigan bo'lsa ertalab tong otadi masalan tong holatida o'tirsak yana kech kiradi mana bu bir birini yorishib yorishib ketaveradi mana shu narsani yana bitta ma'nosi nima fali faliqil isbahi deb aytilgan demak siz qul bi robbil falaq deb mana shu oyatni o'qishingiz bilan nima deyapsiz butun tongni yoki bo'lmasa donekni yorib chiqaradigan zotdan men panoh so'rab iltijo qilamanki nimadan panoh so'rab iltijo qilasiz minsharrima yaratgan narsasini yomonligidan alloh taolo yaratgan narsani yomonligidan siz panoh so'rab iltijo qilyapsiz u yomonlik qanaqa yomonlik mana bu oyat nimalarni o'z ichiga oladi yaratgan narsani yomonligidan umum kelyapti mana bu oyat olloh subhanava taolo yaratib qo'ygan inson bo'lsin jin bo'lsin hayvonlar bo'lsin hamma hammasidan panoh so'rashni o'z ichiga oladi hammasini o'z ichiga oladi inson mana shu holatda o'zini yaratgan inson o'zini va mana shu mavjudotlarni yaratib qo'ygan zotga iltijo qiladiki mana shunday yomonligi bo'lgan narsalarni yomonligi menga yetmasin o'zi yomonligidan tiysin deb turib so'raydi keyin undan keyin alohida yana xossa badama amma deb mana tafsirda kelyapti ya'ni alloh taolo umumiy bir oyatni zikr qilgandan keyin keyinki xos bir ma'noga o'tdi ya'ni hozir umumiy degani min ma xolaq yaratgan narsani yomonligidan deb aytdi bu on hamma narsa kirib ketyapti misol uchun nimada yomonlik bo'lsa ana shu narsa kirib ketadi inson bo'lsin jin bo'lsin yoki biron bir hayvon bo'lsin ko'chada misol uchun chayonlar bo'ladi yoki bo'lmasa uyizdan chiqib qolishi mumkin yo ilon chiqadi yoki it bor yo shunga o'xshagan har uzige, shu bitta narsani yomonligi bor o'ziga xos mana shu yomonliklardan panoh so'rayapsiz yoki odamni yomonligi undan bettar bitta gap gapiradi qalbingiz misol uchun qirilib yuraveradi mana shunga o'xshagan holatlari bor mana bu narsalarni hammasidan nima qilyapsiz alloh taologa iltijo qilyapsiz mana shu yomonliklar menga ta'sir qilmasin deb aytyapsizda shuning uchun ham mana shu duo bilan duo qiladigan bo'lsangiz bu, siz, bu yomonliklar sizga ta'sir qilmaydi inshaalloh. undan keyin alloh taolo alohida bir yana mana shu umumiy qilgandan keyin xos qilib Qarang, va min sharri aytyapti waqaba. kech kirgan paytdagi kechaning yomonligidan iza waqaba degani ya'ni bu quyosh botishda aytiladi ya'ni xullas kech kirgan paytda kechaning yomonligidan panoh so'rayapsiz ya'ni yuqorida har bitta narsa o'zi mana shu kecha kunduz hamma yo'q kirib ketgan edi lekin bu yerda yana xos yani aytilyaptiki kech kirgan paytda kechani yomonligidan deb demak kech paytda bo'ladigan yomonliklarni o'z ichiga oladi insonlarda butun mana shu kecha qoplab qolayotgan paytda yomonliklar bo'ladi mana shu paytda har xil yomon arvohlar aziyat beradigan hayvonlar uchishni boshlaydi ko'rshabaliklar kech paytda uchadi yoki boshqa misol uchun hayvonlar masalan kechki paytda uchadi har xil misol uchun hasharatlar bo'ladi mana shu hasharotlar har bitta narsani yomonligidan siz panoh so'raysiz va biz bu yerda yomonlik ruhlaridan arvohlardan deb aytdik ya'ni bu insonni hayoliga misol uchun kelishi mumkin arvohlar bormi deb turib arvoh deganda u haligi bir ujas u bu narsalarni tushunadi o'zi asli bumas bundan maqsad jinlar nazard tutib aytilgan demak mana bu oyatni ham tushundik undan keyingi yana oyatda va min sharri sharri fil uqad, ay min sabahir tugunlarga nafas uradiganlarning yomonligidan mana bu oyatni o'zi asli ma'nosini mana chiqarsak o'zi tushunarli bo'ladi tugunlarga nafas uradiganlarning yomonligi nima degani ular sehrgarlar ya'ni sehrgarlarning yomonligidan siz panoh so'rab iltijo qilyapsiz bu sehrgarlar shunday bir sehrgarki ular o'zlarining sehrilariga sehrda tugib qo'ygan tugunlariga nafas urish bilan yordam olishadi shu bog'lada u bu narsalarni bir biriga u'radida suf kuf qiladi bir yoqlariga yashirib qo'yadi bu haqida bir rivoyatlar kelgan masalan rasululloh sollallohu alayhi vasallamda ham mana shunday sehrlangan keyin mana ya'ni o'rab qo'ygan narsalarni ochib tashlashlik bilan bo'ladi bu hozirgi kungacha masalan ko'p endi hozirgi kunda alohida videolar bilan ham mana bu shakllar chiqib ketgan demak sehrgarlar mana shunaqa ba'zi narsalarni o'rab tugib qo'yadi mana shu narsalarni siz yomonligidan panoh so'rayapsiz yoki bo'lmasa hozirgi kundagi baxshi folbin shunga o'xshagan narsalar misol uchun nima qiladi shuni o'rab qo'yadi masalan o'zimizni xalqimizda ham ba'zi gaplar borki folbinga folbinni oldiga borma folbinsiz ham yurma deydi bu o'ta bir xato gap balki bu shirk gap debsak ham bo'ladi bunaqa deb aytmaslik kerak folvunni oldiga umuman bir bormaslik kerak demak mana shunaqalar ular sehrgarika kiradi ularni o'ldirishlik kerak bo'ladi ularni hukmi qatl degan ulamolar demak mana bu sehrgarlarni yomoni yomonligi nima ekan bular ana shunaqa o'zlarini sehrlariga tugib qo'ygan tugunlariga nafas urish bilan yordam oladi mana shu bilan insonni sehr qiladi mana bu narsalarni yomonligidan siz yana nima qilasiz panoh so'raysiz bu yana xos yana bitta olloh taolo xos qilib keyingi oyatda ham aytdikihaad hasad qilgan paytda hasad go'yni yomonligidan deb turib aytdi demak hasad qiluvchini biz mana aqida darslarimizda ham buni sharhlaganmiz hasad qiluvchi u shu kim deb aytiladigan bo'lsa hasad qiluvchi narigi hasad qilinayotgan odamdan ne'matni ketishini xohlab turadi misol uchun bir odam boshqa odamga ne'mat berilgan bo'lsa molu davlat berilgan bo'lsa yoki ilm berilgan bo'lsa ana shu ilmni ketkizishni ketishini yomon yaxshi ko'radi yoki bo'lmasa ana shu odamni bir yo'q bo'lib ketsa halok bo'lib ketsa shunga o'xshagan holatlarni xohlab turadi ana shu ne'matni ketishida inson imkon qadar sabablarni qo'llaydi mana shu hasad shu narsaga olib boradi demak mana shunaqa holatlarda mana bu hasadgo'yni yomonligidan uni hiylasini yo'q qilishlik uchun alloh taolodan siz yordam so'rashlikka muhtoj bo'lasiz demak ollohga bog'lanasiz va hasad qiluvchi odamni ichiga kiradiki ki, ko'zi bor bo'lgan odam ya'ni ko'z tegib qolishi bo'lgan odam mana shu hasad qiluvchini ichiga kiradi chunki ko'z faqat tabiati yomon bo'lgan nafsi iflos hobis bo'lgan odamdan sodir bo'lishi mumkin demak biz o'zi o'z o'zidan bildikki mana bu sura yomonlik turlarini hammasidan om bo'lsin xos bo'lsin hammasidan panoh so'rashni o'z ichiga olyapti qarang har qanday yomonlik shuning uchun ham siz ham biz ham amal qilaylikki yotar paytimizda mana shu va hamda ixlos suralarini uch martadan o'qib dam solib yotishimiz kerak rasululloh har bitta yomonlikka kifoya qiladi deb turib aytgan demak mana shu mana tafsirimizda ham aytyaptiki mana bu sura yomonlik turlarini hammasidan om bo'lsin xos bo'lsin panoh so'rashni o'z ichiga oladi va hamda sehrni haqiqati bor ekanligiga ham dalolat qiladi uni zararidan qo'rqiladi mana shu sehrni zararidan va wow, mana shu sehrni zararidan va sehrgarlardan ahlidan alloh taologa panoh so'rab iltijo qilinadi shunga o'xshagan baxshi kohin folbinlardan alloh taologa panoh so'rab iltijo qilinadi alloh taolo o'zi darslarimizni davomli va manfaatli qilgan bo'lsin mana shu bilan ham ikkinchi suramizni tafsiri tugadi vallohu alam la illa anta astag'firuka va